Qizlar o'g'il boladan aqlliroq deb o'ylaysizmi? Да, наверное. Keling, hozir buni tekshirib ko'ramiz, a? Xo'p. Hozir любой bitta o'tib ketayotgan o'g'il bolani to'xtataman va oddiy maktab savollarini beraman ikkalovlarga. Kim ko'proq javob bera olsa, o'sha yutadi. Давайте. Bular aytyaptilarki, qiz bolalar o'g'il bolalardan aqlliroq deyaptilar. Keling, hozir tekshirib ko'ramiz, a? Agar siz yutsangiz, 200 ming so'm beraman. Siz yutsangiz, sizga 100 ming so'm beraman. Birinchi 5 ta to'g'ri javob bergan yutadi. Eng katta cho'l. Sahara. Noto'g'ri. Австралия? Bitta подсказка. Muzli joy bu. Antarktida. Antarktida to'g'ri javob. Piza minorasi qaysi shaharda joylashgan? Milan. Рим. Rim. Noto'g'ri. Venetsiya. Venetsiya noto'g'ri. У нас географии вообще не было. Давайте maktab savoli. Пиза shahridan. Piza shahrida to'g'ri, 1-1. Любой yettita mo'jizadan bittasini aytinglar. Пирамида. Piramida 2-1. Qizlar o'tib ketyapti. Yo'q. Eng issiq qit'a. Ha, qit'a. Afrika. Afrika. To'g'ri. Dunyodagi eng baland bino. Eng baland bino.